aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz keling bu darsimizda biz sizlar bilan amerika put opsionlari haqida gaplashamiz aytaylik sizning o'ylashingizcha abs kompaniyasining aksiyalari narxi yaqin kelajakda hozirgi ellik dollar narxidan ham pastlab ketadi lekin hozirda sizning qisqa savdoga kirish imkoniyatingiz yo'q chunki siz yirik miqdordagi kapitalingizni yo'qotishdan qo'rqasiz biroq sizda bu aksiyalardan foyda ko'rishning boshqa yo'li ham bor masalan siz ushbu holatda amerika put opsionlaridan foydalanishingiz mumkin keling buni yozib qo'yaylik amerika amerika put opsioni xo'sh bu nima agarda buni col opsion bilan solishtiradigan bo'lsak siz unda optsiondan foydalangan holda belgilangan narx bo'yicha bozordagi aksiyalarni sotib olish imkoniyatiga ega bo'lsangiz amerika put opsionida esa bozordagi narxdan qat'iy nazar aksiyalarni optsion orqali belgilangan narxda sotishingiz mumkin amerika put opsionning yevropa opsionidan farqi shundaki siz ushbu opsiondan bir oy davomida muddati tugagunga qadar istalgan vaqtda foydalanishingiz mumkin yevropa opsionida esa undan foydalanish uchun amal qilish muddati tugashini kutishingiz kerak keling endi buni kichik bir misol orqali ko'rib chiqamiz aytaylik amerika put opsionining narxi besh dollarga teng bo'lsa ushbu opsion sizga bir oy davomida aksiyalaringizni qirq dollardan sotish imkoniyatini beradi agarda siz buni sotib olgan bo'lsangiz bu sizga qanday foyda keltirishi mumkin xo'p faraz qiling bozordagi abs kompaniyasining aksiyalari narxi siz o'ylagandek keskin pasayib ketdi ya'ni har bir aksiya narxi aytaylik yigirma dollarga teng bo'lib qoldi endi siz bu holatda put opsiondan foydalangan holda aksiyalaringizni qirq dollardan sotishingiz mumkin yo'qsa bir oy o'tgach uning muddati tugaydi va bu yaroqsiz holatga kelib qoladi agarda sizning aksiyalaringiz bo'lmasa siz ushbu holatda bozordan aksiyalarni yigirma dollarga sotib olgan holda keyin shu bozorning o'zida ushbu aksiyalarni qirq dollardan sotib yuborishingiz mumkin shunday qilib siz bu savdodan 20 dollar daromad olasiz agarda opsionga to'lagan pulingizni ayirib tashlaydigan bo'lsangiz siz ushbu savdo orqali 15 dollar foydaga ega bo'lasiz keling buni yozib qo'yaylik demak opsion orqali ya'ni put opsioni orqali put opsion put opsion orqali savdoga kirishsangiz siz 15 dollar foydaga ega bo'lasiz e'tibor bergan bo'lsangiz savdoning bunday ko'rinishi qisqa pozitsiyali savdoga o'xshab ketadi lekin bu savdoning qisqa savdodan farqi shundaki bunda siz aksiya narxi qanchalik ko'tarilishidan qat'iy nazar ko'p miqdorda pul yo'qotmaysiz aytaylik aksiyaning narxi qirq dollardan ko'tarilib ketsa bu yerda sizning qirq dollardan yuqori bo'lgan har qanday narxda opsiondan foydalanishingiz ma'nosiz bo'lib qoladi shunda siz ushbu opsionning amal qilish muddati tugashiga ruxsat berasiz va bu opsion uchun sarflagan 5 dollar pulingizni yo'qotasiz keling buni ham yozib qo'yaylik demak siz 5 dollar mablag'ingizni yo'qotishingiz mumkin lekin bu yerda aksiya narxi qancha ko'tarilsa ham hattoki million dollarga yetsa ham xuddi qisqa muddatdagi savdo kabi sizda uni qaytarib sotib olish majburiyati bo'lmaydi